Videoda reklama yoxluğu kimi video üstüge 1 dana like basıp koyun. Assalamu alaikum aziz tamaşabin, kanalımıza hoş gelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz kanalımızga abone bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini basıp koyun unutmayın. Choyni qaynoq holatda ichish xavfli, shifokor fikri. Vrach, dietolog, tibbiyot fanlar doktori Margarita Karelova choyni qaynoq holda ichish qizilo'ngach saratonini keltirib chiqarish mumkinligini aytib o'tdi. Odamlar og'iz shilliq qavatini kuydirib issiq choy ichishadi. Bu holat har kuni davom etadi, deydi dietolog. Mutaxassisning aytishicha, og'iz shilliq qavatining issiq ichimlik orqali doimiy zararlash onkologik kasalliklar rivojlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Bu haqda o'z vaqtida AQShdagi saraton instituti ham gapirib o'tgandi. Oshqozon ichak tarkibi, xususan qizilo'ngach bilan bog'liq kasalliklarning oldini olish uchun issiq ichimliklar va taomlardan voz kechish. Jahon sog'liqni saqlash tibbiyoti tavsiyalar ro'yxatida ham o'rin olgan, deya qayd etdi shifokor. Manba aniq.uz. Aziz tomoshabin, videomiz ko'pchilikka tarqalishi va kanalimiz obunachilari 100 mingta bo'lishi uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun rahmat.